Janubiy Koreyada o'zbek yigiti koreys qizga uylandi. To'ydan oldin bo'lajak kelin islom dinini qabul qilgan emish. Tezkor, Istanbulda tuxumday-tuxumday keladigan do'l yog'moqda. Tumon bo'lyapti, olmaday keladigan do'l yog'yapti. Tuxumday-tuxumday, chaqvoryapti ancha-muncha narsalar. Daralar, vahshi, bahlar, ko'chib tashadi. Bunaqa do'l necha yoshda kelib ko'rmadim. Tumon yog'yapti Istanbulda. Moskva aholisiga qat'iy ogohlantirish berildi. Moskva shahri meri Sergey Sobyanining aytishicha, Moskvada koronavirus bilan bog'liq vaziyat kun sayin qiyinlashmoqda. Moskvada koronavirus kasallari soni va shifoxonaga yotqizish bo'yicha holatlar kundan-kunga murakkablashib bormoqda. Biz 65 yoshdan kattalarga uyda bo'lishlari va masofa saqlashlari bo'yicha qat'iy tavsiyalar berdik, degan Sobyanin. Moskva metropolitendagi vaziyat shuni ko'rsatdiki, keksa kishilarning aksariyati shahar bo'ylab harakatlanishda davom etmoqda. Shahar meri bu juda xavfli bo'lishi mumkinligini aytib, yana bir bor shahar aholisini ogohlantirdi. Ayni vaqtda Rossiya poytaxtidagi koronavirusdan vafot etganlar soni 5 mingdan oshib ketgan. Ma'lumot uchun, koronavirus pandemiyasi boshlangandan beri dunyoda koronavirus asoratlari bilan vafot etganlar soni 1 milliondan oshgan. Armanistonning hujumi natijasida 10 nafar tinch aholi qurbon bo'ldi. Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev 29-yil sentyabr kuni Qorabog' mojarosi zonasida to'qnashuvlar boshlangandan beri 2 kun ichida Armaniston tarafidan o'qqa tutilgan 10 nafar Ozarbayjon fuqarosi o'ldirilganligini aytdi. Shu bilan birga Ozarbayjon Tashqi ishlar vazirligi va Bosh prokuratura 27 sentyabrdan buyon 30 nafar fuqaro tan jarohati olganligini xabar qilmoqda. Eslatib o'tamiz, bundan avval Armaniston ham 4 nafar tinch aholi vakillari qurbon bo'lganligini aytib chiqqan edi. Rasmiy Bakuga ko'ra, Armaniston qurolli kuchlari 27-sentyabr soat 6 dan boshlab Ozarbayjonga qarshi keng ko'lamli provokatsiyalarni amalga oshirdi. Butun front bo'ylab Ozarbayjon armiyasining pozitsiyalarini, shuningdek, oldingi chiziq zonasida joylashgan aholi punktlarini o'qqa tutdi. Armaniston hujum Ozarbayjon qurolli kuchlari tomonidan boshlanganligini aytmoqda. Ozarbayjon esa qurolli to'qnashuvga nisbatan javob hujumlari boshlanganini rasman e'lon qilib, Armaniston chegarasidagi tinch aholi vakillarini chegara hududlardan chetga chiqishlarini so'radi. O'zbekiston bosh vaziri Imomali Rahmonga Shavkat Mirziyoyevning salomini yetkazdi. 29-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Abdulla Aripov Tojikiston Respublikasi prezidenti Imomali Rahmon bilan uchrashdi. Abdulla Aripov Tojikiston prezidentiga qabul uchun minnatdorlik izhor etib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning samimiy salomi va tilaklarini yetkazdi. Imomali Rahmon o'z navbatida Shavkat Mirziyoyev nomiga o'zining salomi va ezgu tilaklarini bildirib, oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirishda hukumatlararo komissiya faoliyati muhim o'rin tutayotganligini ta'kidladi. Ikki mamlakat o'rtasidagi siyosiy, savdo-iqtisodiy, transport kommunikatsiya, energetika, qishloq va suv xo'jaligi hamda boshqa yetakchi sohalardagi hamkorlik yildan-yilga rivojlanib borilayotganligi qayd etildi. Xususan, birgina O'zbekiston Respublikasi bilan Tojikiston Respublikasi o'rtasidagi hamkorlikni jadallashtirishga qaratilgan chora-tadbirlar rejasiga muvofiq sentyabr oyining o'zida Dushanbe shahrida taniqli olimlar, tadqiqotchilar va yetakchi ekspertlar ishtirokida ilmiy-amaliy anjuman tashkil etildi. Biz ommaviy axborot vositalari haqiqiy mustaqilligini yaratish bo'yicha yo'lning boshida turibmiz. Saida Mirziyoyeva. O'zbekiston ommaviy axborot vositalari haqiqiy mustaqilligini yaratish bo'yicha murakkab yo'lni endigina boshlanganligini anglab turibdi. Bu vaqtda Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy kengashi raisi o'rinbosari Saida Mirziyoyeva 28-sentyabr kuni bo'lib o'tgan axborotdan erkin umum foydalanishga bag'ishlangan xalqaro onlayn konferensiyadagi nutqida gapirdi. O'tgan 4 yil davomida ko'p ishlar amalga oshirilgan bo'lsa-da, hali amalga oshirilishi kerak bo'lganlar talaygina. Ammo mamlakatimiz ochiqlik, so'z va axborot erkinligini ta'minlash, shuningdek, ommaviy axborot vositalarini haqiqiy 4-chi hokimiyatga aylantirishni ko'zlovchi ortga qaytmas yo'lni tanlaganini yana bir bor ta'kidlab o'tishni istardim, degan u. Saida Mirziyoyevaning ta'kidlashicha, axborotdan foydalanish imkoniyati undan teng foydalanishni ham nazarda tutadi. U jinsiy kamsitishga qarshi kurashish imkoniyatini oshiradi. Avvalroq prezident Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasidagi nutqida gender siyosati mamlakat uchun ustuvor masalaga aylanganligini bildirgan.
Gender tengligi komissiyasining a'zosi sifatida shuni ta'kidlashni istardimki, ushbu mavzuni to'g'ri yoritish zo'ravonlikdan aziyat chekkan ayollarni himoya qilishga yordam beradi. Ayollar o'z huquqlarining himoya qilinishi, kamsitilishiga qarshi kurash usullari to'g'risida ma'lumot olishlari mumkin. Barcha uchun teng imkoniyatlar to'g'risida jamoatchilik fikrini shakllantirishga aynan ommaviy axborot vositalari javobgardir, deydi Saida Mirziyoyeva. Ozarbayjon Armanistonga qarshi urush hududini kengaytirmoqchi. Ozarbayjon to'g'ridan-to'g'ri Armanistonga qarshi urush va tajovuz geografiyasini kengaytirishga tayyorlanmoqda. Bu vaqtda Armaniston Tashqi ishlar vazirligi bayonotida aytilgan. Biz Ozarbayjon mudofaa vazirligining Armanistonning Vardenis viloyati hududidan Ozarbayjonning Dashkesan viloyatiga qadar o'q otish hududidagi ayblovlarni qat'iyan rad etamiz. Ushbu dezinformatsiyadan maqsad harbiy harakatlar geografiyasini kengaytirishga, shu jumladan Armaniston Respublikasiga qarshi tajovuzni amalga oshirishga yo'l ochishdan iborat, deyiladi Tashqi ishlar vazirligi bayonotida. Armaniston Tashqi ishlar vazirligi Ozarbayjonning mintaqaviy tinchlik va barqarorlikni beqarorlashtirishga, uning oqibatlarini mamlakatning harbiy siyosiy rahbariyati to'liq zimmasiga olishga urinishlarini qat'iyan qoralashini bildirdi. Avvalroq 29 sentyabr kuni Ozarbayjon harbiylari Qorabog' mojarosi doirasidagi janglar paytida nazorat ostiga olingan barcha hududlarni ushlab turgani haqida xabar berilgan edi. Tog'li Qorabog'dagi janglar 27 sentyabrda boshlangan. Ozarbayjonning xabar berishchi, Armaniston kuchlari aloqa liniyasidagi o'z pozitsiyalari va aholi punktlarini o'qqa tutgan va qarshi hujum e'lon qilgan. Armaniston Ozarbayjonni Artsaxga hujum qilganlikda aybladi. 1991-yilda aholisining aksariyati armanlar bo'lgan Tog'li Qorabog' Ozarbayjondan mustaqilligini e'lon qildi. Baku mintaqani kuch bilan qaytarishga urindi. Urush boshlandi. 1994-yilda Ozarbayjon, Armaniston va tan olinmagan Tog'li Qorabog' Respublikasi Rossiyaning vositachiligida sulh bayonnomasini imzoladi. Biroq harbiy harakatlar vaqti-vaqti bilan yuz berib turibdi. Xonobod shahar hokimi vafot etdi. Xonobod shahar hokimi Musoxon Mamadaliyev vafot etdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Musoxon Mamadaliyev koronavirus asoratlaridan biri bo'lgan pnevmoniyadan davolanayotgan bo'lgan. Marhumning oila a'zolariga hamdardlik bildiramiz. Eng keksa arab hukmdori vafot etdi. Amerika Qo'shma Shtatlarida eng keksa arab hukmdori 91 yoshli Quvayt amiri Sabah 4-chi hayotdan ko'z yumdi. Bu vaqtda Quvayt davlat televideniyasi efirida vazir Ali al-Jaraf al-Sabah xabar berdi. Iyul oyida davlat rahbari Minnesota shtatidagi klinikalardan biriga yotqizilgan edi. Shifoxonada uni operatsiya qilishgan. Shundan so'ng Quvayt hukumati Sabah 4-ning sog'lig'i barqarorligi va tuzalayotgani haqida bir necha marta xabar berdi. Shu bilan birga Sabah 4-ning ukasi va valiyaxt shahzoda Navaf al-Ahmad al-Jobir as-Sabah vaqtincha amir vazifasini bajaruvchi etib tayinlandi. Shayx Sabah al-Ahmad al-Jobir as-Sabah 2006-yil yanvardan beri Quvaytni boshqarib kelayotgan edi. Bungacha bosh vazir lavozimini egallagan, avvalroq esa bir necha 10 yillar davomida mamlakatning tashqi siyosat idorasida boshchilik qilgan.